Albatta, biz hozir guvoh bo'lib turibmiz muhtaram yurtboshimiz tomonlaridan O'zbekistonni dunyoga ochiqlik siyosatini olib borayotganligi va bu quyidagi ta'kidlab o'tgan 20 ta Karib dengizida joylashgan davlatlarga bizviz ya'ni vizasiz O'zbekistonga tashrif buyurish imkoniyati yaratilganligi O'zbekistonni hamdo'stlik davlatlarining orasida eng liberal viza rejimini qo'llayotgan davlatlar orasida ikkinchi o'ringa chiqarganligini ham biz ta'kidlab o'tmoqchimiz va hozir aytayotgan masalalaringizga kelsak, albatta har bir davlat viza rejimini o'rnatganda o'zini iqtisodiy, siyosiy va xavfsizlik manfaatlaridan kelib chiqadi. Albatta shunaqa bir buyuk davlat bilan biz vizasiz rejim to'g'risida o'rnatish to'g'risida ko'plab hozir takliflar tayyorlamoqdamiz. Lekin bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchi edimki, hozirda ham hech qanaqa muammo yo'q va Amerika Qo'shma Shtatlari fuqarolari, shu jumladan bizani vatandoshlarimiz bemalol 2 kun davomida elektron viza orqali viza olishmoqda va bu borada birorta bir qanaqadir muammo bo'lganligini biz hozirgi kungacha eshitganimiz yo'q va men o'ylashimcha bu borada mana bizni Tashqi ishlar vazirligimiz, albatta bizni boshqa davlat idoralarimiz ko'plab muzokaralar olib bormoqda, lekin biz hamma yoqqa aytaylik shu vizani ochishda bitta narsani ham o'ylashimiz kerakki, O'zbekiston fuqarolariga Amerika tomonidan qanaqa imtiyozlar berilmoqda. Albatta bizani fuqarolarimiz Karib davlatlariga kamroq bo'lishi mumkin, lekin katta-katta buyuk davlatlar bor, shu jumladan mana Amerika Qo'shma Shtatlari yoki Xitoy Xalq Respublikasi va boshqa yirik-yirik davlatlar, Yevropa ittifoqi va biz ular bilan kelishganda biz ham so'raymizki, O'zbekiston fuqarolariga ham qanaqa sizlar sharoit yaratib bersa, qanaqa, ya'ni bu faqat bir tomonlama emas, ya'ni javob amali ham bo'lishi kerak. Albatta javob amali ham bo'lishi kerak va men o'ylashimcha mana biz boshqa ham yirik buyuk davlatlar ham davlatlar bilan ham tegishli muzokaralar olib bormoqdamiz va bu bosqichma-bosqich albatta bu masala o'zini yechimini topadi deb o'ylayman. Endi mana shu viza tartibini bekor qilish bilan sayyohlarning oqimi o'rtasida to'g'ridan to'g'ri bog'liqlik borligi ko'rilyaptimi statistikada deylik? Albatta mana hammamiz esimizda bor, 2 yil oldin ilk bor muhtaram yurtboshimiz tomonlaridan 7 ta davlatga vizasiz rejim o'rnatilgandan keyin o'sha davlatlardan ayni shu Yaponiya, Koreya, Indoneziya, Malayziya, Singapur, Turkiya va Isroil davlatlaridan sayyohlarning soni bir necha karra oshdi. Ayrim davlatlardan 4 karra, 5 karra, 10 karra ham ochildi. Mana ikkinchi bosqich sifatida biz xabarimiz bor, Yevropa davlatlariga vizasiz 45 ta davlatga vizasiz rejimi o'rnatilib, o'shanda 65 ta davlatni kecha yetkazilgandi vizasiz rejim ega bo'lgan davlatlar. Mana bugun mana biz hisoblasak 85 ta. Albatta bu yana aytganimizdek bosqichma-bosqich bo'ladigan jarayon va uni biz albatta chuqur o'ylagan holda va O'zbekistonni fuqarolarini ham manfaatini inobatga olgan holda bu masalani yechimini topishi mumkin. Kattakon rahmat, sog' bo'ling.